Assalomu alaykum, qadrli nima deymiz, shu sohani vakillari, ya'ni animatsiya yoki nima deydi, kompyuter grafikasiga qiziquvchilar. Judayam ko'p vaqtdan beri va'da qilib kelaman, o'sha nima deydi, qanday o'rganish yoki mana shu soha bo'yicha nima deydi, qanaqadir savollar bo'ladi, masalan savollar bo'ladi. Shuni bizga o'sha animatsiya yoki multfilm qilmoqchiman yoki shuni boshlash uchun nima qilish kerak degan ko'p savollar bo'lgandi. Qachondir baribir video qilaman deb va'da berib yurdim va nihoyat bugun shunga astoydil tushgandim. Buning uchun o'zimizga shu 3D animatsion filmlarni ishlab chiqarish bosqichlari degan mavzuni qo'ydik. Va buni asta sekinlik bilan hammasini nima deydi, bir boshdan tushuntirishga harakat qilamiz. Albatta bu meni tushuntirishim 100% to'g'ri yoki xuddi shunaqa degani emas. Hamma o'zini bilganicha va o'zini nima deydi, bilim darajasida o'rgatadi va qanaqadir ketma-ketlik yoki bosqichlari sal boshqacha yoki boshqa joyda sal nima deydi, farq qilish ehtimoli bor. U nima deydi, hamma o'ziga belgilab olgan usul deb o'ylayman. Va endi asosiy boshlaydigan bo'lsak, bugungi darsimiz endi asosan darsimiz deymizmi yoki nima deydi, onlayn muloqot deylik. Onlayn muloqotimiz asosan ko'proq shu mana shu sohani boshlamoqchiyu, lekin qiziqadi, juda ham qiziqishi bor. Faqat nimadan boshlash kerak, qayerda o'rganish kerak, nima qilish kerak, xullas savollari juda ham ko'plar uchun. Avvalambor uning uchun o'sha 3D animatsion filmlarni ishlab chiqarish bosqichlari, ular o'zi qanaqa ishlanadi, ketma-ketligi qanday, bir xillari so'raydi, masalan shu qaysi programmada multfilm qilinadi. Aynan bitta programmada emas, albatta bu juda ham katta bosqichlar, umuman nima deydi, programmalar ham ishlatiladi, umuman ko'p desa ham bo'ladi. Demak, oxir marta yana bir bor so'rayman, agar yaxshi chiqayotgan bo'lsa, ovozlar qaytmayotgan bo'lsa bir aytib qo'ysanglar, qanaqadir bir odam xavotir deydimi, shu noqulaylik bo'layotgandan sal o'ylanmaslik uchun bir aytib qo'ysanglar yaxshi bo'lardi. Birinchisida amallab o'tib olsak, ikkinchilarda menimcha asta sekin yaxshi nima deydi natijalari qilamiz. Bu texnik muammolarni ham hal qilishga harakat qilamiz. Xo'p, demak birinchi bo'lib o'sha bosqichlarda umumiy, ya'ni bizniki tanlaganimiz 3D animatsion filmlar bo'lgani uchun o'z aslida multfilm ishlab chiqarishi juda ham turlari ko'p. Endi ular azaldan o'sha nima deydi, 1892 yil adashmasam, shundan shu Fransiyadan sekin chiqib kelishni boshlagan, ya'ni yorug'lik va nima deydi, soya orqali, soyada aks etish orqali qanaqadir o'zlari bir texnika yaratib, o'sha texnikadan tushayotgan soya yorug'lar harakatlantirib, shu multfilm sifat qilib ishlash boshlashgan. Va uning keyinchalik bunaqa turlari juda ham ko'payib ketgan, masalan o'sha chizmali deymiz yoki qo'g'irchoqli deymiz, masalan keyin hozirgi texnika davridagi masalan 3D animatsion film deymiz yoki plastilin degan usulida bor, xullas shunaqa turlari ko'p. Va biz endi aynan o'shalardan biz 3 o'lchamli, ya'ni 3D animatsion filmlar haqida gaplashamiz. Xo'p. Demak, ovozi pastligini aytyapti. O'zim past gapiraman, o'shaning uchun balandroq gapirishga harakat qilaman. Demak, shunaqa iloji boricha aytib turinglar, nima bo'ldi, nima kam, nima deydi, biz baribir e'tiborsiz qoldirib ovozimni pastroq aytayotgan bo'lishim ham mumkin, gapirayotgan bo'lishim mumkin. Xo'p, demak animatsion filmni ishlab chiqarish uchun birinchi o'rinda nima ish qilinadi deganda, birinchi o'rinda albatta hamma sohada ham yoki shunga o'xshash sohalarda ham albatta g'oya,
G'oya, siz animatsion film ishlab chiqarmoqchisiz. Nima haqida? Qanaqa o'z umumiy g'oyasi nima bo'ladi? Avval bir necha kishimi yo bir kishimi, juda katta jamoami buni o'ylashadi. Va bu o'ylab nima deydi? O'zini umuman oxiri natijasi nima bo'lishiyu nima deydi? O'z maqsadi nimaligi hammasi avval o'ylanadi, muhokama qilinadi. Hozir bu yerda Bobur Yo'ldosh so'rab savol oxiri savol javob oxiridami? Albatta oxirida ozgina umumiy mavzuda gapirib bo'lganimizdan keyin qani savol javoblar bo'lsa startda tursanglar albatta uni javob beramiz. Xo'p, keyin demak g'oya to'liq o'ylanib shu jamoaviy bir fikrga kelgandan keyin uni nima qilishimiz kerak? O'sha qog'ozga tushiramiz. Ya'ni qog'ozga tushirishi biz ssenariy desak, masalan kinoda ham, multfilmda ham, umuman teatrda ham o'sha ssenariy yoziladi. U g'oya u shunchaki nima deydi, xayoldagi yoki og'zaki gapdagi narsa bo'lsa, uni qog'ozga o'sha ichida dramaturgiya deydi, boshqa har xil o'zlarini, aynan o'zim ssenarist emasman, ssenariy ko'rinishga keltiriladi. Ssenariy bilan hikoyani juda ham katta farqi bor. Hikoya shunchaki kitobda o'qiganmiz, adabiyotda o'qiganimiz yoki adabiy ssenariy deymiz, shunchaki voqeani yoritib berish. Ssenariyda albatta bu farq qiladi. Uni ko'proq shu adabiyot ahli yoki ssenaristlar yaxshi tushunadi. Va ssenariy ko'rinishga keltiradi kim? Uni ssenarist. Endi hammasini bir kishi qila olmaydi. Bu multfilm ishlab chiqarish boyagi boshida endi katta jamoa ishga tushadi desak ham bo'ladi. Shu birinchilardan bo'lib shu g'oya yoki umuman tashkiliy ishlar bilan yoki masalan chet elda juda katta animatsion filmlar prodyuserlar polni ish boshlashadi. Hamma yugur yugur naqasi endi biz o'zimizni o'zbekonaroq qilib tushuntirishga harakat qilyapman. Ssenaristlar yozadi. U bittada baribir ssenariy nima deydi? Zo'r chiqadi ham deb bo'lmaydi. U ssenariy muhokama qilinadi. Yana bir kattaroq jamoada muhokama qilsa, har bir odam o'zining fikrini bersa, bu ssenariyda ham nima deydi? Yanada mukammallashadi. Bir xil eshitamiz, yani ssenariylar yillar davomida yoziladigan ssenariylar ham bor. Bizda ochig'ini aytsam, endi juda tezlik bilan yoziladi. O'sha eng o'zi asli noto'g'ri narsa. Bizda shunaqa yangi tizim, shunaqa tashkiliy ish shunaqa hali bo'lganki, qisqa muddatda yozishga majbursiz. Yoki yozganingiz nima deydi, qayta qayta ishlashga vaqt ham yo'q, mablag' ham misol uchun endi. Balki o'sha multfilmlarni darajasiga asosiy ta'sir qilayotgan narsa ham shudir. Va o'sha ko'p eshitganmiz, yillar davomida yozilar ekan shu ssenariylar. Va ssenariylar yozib bo'lingandan so'ng animatsion film ishlab chiqarish uchun albatta shu ssenariyda yozilgan qahramon, ya'ni personajlar deymiz yoki voqea qayerda bo'ladi? Xonani ichidami, daladami, o'rmondami, dengizdami, qayerda bo'lishidan qat'iy nazar o'sha atrof muhit yoki lokatsiyalarga moslab nima deydi, shu lokatsiya yoki personajlari nima deymiz, ko'rinishini o'ylab topish kerak. Buni rassom bajaradi, ya'ni ssenariy yozgan bo'lsa, demak eskizlar deymiz, uni masalan qahramonni o'ylab topadi, chunki u ssenariyda yozilgan, uni xarakteri qanaqa, har biri yozilgan va o'sha xarakter asosida rassom har xil variantda chizadi, bir xillar haykaltaroshlar yasab ham ko'radigan joylari bor. Endi bizda masalan chetda shunaqa juda ham ustida ko'p ishlaydi, eskizlar ustida. Umuman qahramonni qanaqa bo'lishini o'ylab topishadi, juda ham ko'p vaqt ham sarflashi mumkin, balki tez ham chiqishi mumkin, lekin iloji boricha ko'proq va vaqt sarflab mukammal chiqarishga harakat qilishadi eskizlar. Eskizlar endi masalan qahramon yoki personajniki bo'lishi mumkin,
yoki masalan anaqa biz agar tanigan bo'lsanglar, avtosarguzashtlardagi o'sha Matiz bog'chasi biz birinchi shu chizilgan holatda shunaqa edi va multfilmda ko'rgan holatlaring ham bor. Masalan atrof muhitni mana shunaqa chizib rassom juda ham aniq ranglar bilan ko'rsatib bersa yaxshi, chunki keyingi bosqichdagi nima deydi xodimlar ham yoki mutaxassislar ham qiynalmaydi, aniqroq va tiniqroq ko'radi. Demak hozircha hech kimdan e'tiroz yo'q shekilli, demak hozircha ovoz yaxshi deb o'ylasam bo'ladi, to'g'rimi? Xo'p, demak eskizlarda mana shunaqa personaj yoki atrof muhit ko'rinishida ham chizish mumkin, umuman juda ham ko'p turishi mumkin. Yani men sizlarga masalan ikki xillini mana ko'rsatib beryapman va chizilgan eskizlar bu atrof muhitni tasavvur qilish yoki personajni tasavvur qilishga xizmat qiladi. Bu uch o'lchamli multfilmda bu nima deydi deyarli keyingi bosqich uchun nima deydi foydali narsa faqat, chunki buni o'zi ishlatilmaydi multfilmda, shundan foydalaniladi va keyingisi o'sha ssenariyni ya'ni raskadrovka qilish. Raskadrovka nima degani voqealar ketma ketligi, voqealar ketma ketligini chizib chiqish desak ham yoki qanaqa ko'rinishda bo'lishini, voqealar ketma ketligini rasm orqali tasvirlash. Ya'ni bu masalan bir mana bu raskadrovkaga qaragan bo'lsalaring, avval umumiy ko'rinishda shu mashina va uni ichidagi ikkita personaj и uni bittasini alohida ko'rsatishyapti tepadan ko'rinishi. Bu yerda nima deydi bir boshidan chizmaydi albatta, umumiy ключевой deymiz, asosiy urg'u beriladigan masalan voqeani tasvirlash kerak bo'lgan joylarda mana shu asosiy rasmlar chiqadi va buni ko'rgan odam xuddi film qanaqa bo'lishini tasavvur qila oladi. Demak moshina anaqa qildi, ichida ikkita ayol, bir ayol va bir erkak, va erkak nimadir dedi yo gapirdi yo kuldi, ma'mula burildi va qaysidir eshikdan masalan kirib keldi, mana qanaqadir koridor va ikkalasi birga keldi. Xullas adashmasam bular kinoteatrga ham qayerdadir kelishyapti shekilli, bilet oldi. Xullas nima deydi o'sha voqea o'zi so'zlab beradi mana shu raskadrovka degani. Demak voqeaning ketma ketligini chizish desak ham soddaroq tushuntirganda shunaqa. Xo'sh, demak shu iltimos qilardim, shu baribir qanaqadir xavotirdaman, nima gap bir anaqa qilib qo'yinglar, normalli bo'layotgan bo'lsa yaxshi yoki yomon deb qo'yinglar iltimos, baribir qanaqadir xayolim o'sha tomonga ketib qolyapti. Xo'p, demak raskadrovka, raskadrovkani deyarli tushundik deb o'ylayman va keyingisi ya'ni biz boya eskiz chizdik va atrof muhitni qanaqa ko'rinishi va personajlarni qanaqa ko'rinishi bo'lishini chizdik va shu chizganlar asosida masalan 3D modelini ya'ni uch o'lchamli modelini yasaymiz. Ya'ni uch o'lchamli animatsion film bo'lganidan keyin albatta hamma narsa uch o'lchamli bo'ladi. Demak uch o'lchamli o'sha masalan boyagi rasm bilan buni farq qilib qo'ygani e'tibor bermaysizlar, chunki shunchaki bu boshqa joydan topilgan rasm, aynan bir film ustida gap ketmayapti. Mana shunaqa ko'rinishda ko'rgan bo'lsalaring ranglari ham deyarli yo'q, bir xil rangda shunaqa model yasab olinadi. Buni nima deb yasash mumkin, programmalar ko'p, ZBrushda yasaydiganlar bor, Mayani o'zida yasaydiganlar bor yoki masalan boshqa boshqa shu 3D programmalarda yasash mumkin. Xo'p, demak bu modelni yasab oldi, bu multfilmga tayyor degan holatda emas, shunchaki bu haykal ko'rinishida jonsiz holatda turishini yasab oldi desak bo'ladi. Xo'sh, endi keyingisi personaj bo'lgandan keyin
atrof muhit yoki mantiqa uy bo'lishi mumkin, yoki o'rmon deymiz, yoki dengiz o'rtasi bo'lsa dengiz atrofi yasaladi, orol bo'lsa orolcha yasaladi. Xullas hammasi yasaladi. Yasalgandan keyin bu nima degani? Biz hozir shu nima asosida yasaladi deganda, boyagi ssenariyda misol uchun yozilgan bo'ladi. Masalan, mana shunaqa uy ichida bo'layotgan voqea bo'lsa, demak uyni eskizini chizadi va mana shunaqa 3D modelini yasaydi. Qahramonga keladigan bo'lsak, masalan, qahramonni ham ko'rinishi shunaqa bo'ladigan bo'lsa, demak xuddi shunaqa qilib yasaydi. E'tibor berayotgan bo'lsanglar, hali bu yerda umuman ranglari yo'q, однотонный seriy rangda turibdi. Chunki bu shunchaki 3D model. Va keyingi bosqichda biz tekstura deymiz. Qahramonni masalan qanaqa rangdaligini boyagi nima deymiz, rassomimiz tomonidan ishlangan va o'ylab topilgan bo'ladi. Tasdiqdan o'tgandan so'ng teksturachimiz buni, ya'ni tekstura degani shu 3 o'lchamli 3D modelni ustidan bo'yab chiqish. Boyagi biz ko'rgan masalan seriy rangdagi modelni ranglab chiqish. Unga terisini rangi, sochi yoki kiyimini yoki tanasini umuman har bir a'zosini rangini qanaqa bo'lish kerak bo'lsa, xuddi shunaqa qilib bo'yaydi. Matolar bo'lsa, matoga o'xshatib nima deydi, bo'yashadi. Demak, shunaqa. Xo'sh, keyingisi tekstura yana bo'lishi mumkin. Atrof muhitniki, mana e'tibor bergan bo'lsanglar, pastki tarafda shu modelligini ko'ramiz, o'ng tarafda pastda o'ng tarafda, ya'ni o'shani rangsiz, ya'ni teksturasiz ko'rinishini ko'rayotgan bo'lsak, tepadagi asosiy rasmga qarasanglar, demak, o'sha rangli va masalan devor-devorga o'xshab turibdi, g'ishtlar-g'ishtlariga. Endi bu yerda to'g'ri yorug'lik tushib turgani uchun ham qanaqadir realga tortib ketyapti. Aslida programmada unaqa tushmasligi ham mumkin. Shunchaki biz bu yerda rangini mana tuproqqa o'xshash ko'rinish yerlari ham o'sha o'xshashligini ko'ramiz. Demak, teksturachining ishi bu narsa. Ya'ni e'tibor bergan bo'lsanglar, g'adir-budur joylari ham bor. Ya'ni biz uni teksturachilar yaxshi bilishadi. Oddiysi misol uchun bump bo'lishi mumkin. Normal degani bo'lishi mumkin, ya'ni sal sezilar, yaxshiroq seziladigan. Ikkinchi etap yoki displacement, displacement deydi, o'sha juda ham kuchlisi, kuchlilik darajasida, ya'ni bump, normal displacement deyishadi. O'shani sohani masalan o'rganayotganlaringda o'zi bunga duch kelasizlar, ayniqsa multfilm ishlaganda o'zi juda duch kelib, bu narsani yaxshi o'rganib olish bo'ladi. Xo'p, keyingisi endi masalan o'sha tekstura qilindi, personaj yasaldi va haykalda qotib turibdi o'sha personajimiz va ranglari ham bor. Endi uni masalan harakatlantirish uchun shunaqa rig qilish kerak. Ya'ni rigging degani sodda qilib tushuntiradigan bo'lsam, boyagi o'sha haykalda qotib turgan personajimizni ichiga shu xuddi odamni suyaklaridek, xuddi suyakka o'xshagan narsasi bor. Shu masalan ko'pincha biz buni Maya programmasida qilamiz. Chunki juda ham ko'pchilik animatsion film ishlab chiqaruvchilar deyarli ko'pchiligi Maya'da ishlaydi. Chunki Maya'da animatsiya qulay bo'lgani uchun rigni ham baribir Maya'da qilishadi. Chunki masalan boshqa programmada rig qilib Maya'ga tashiman desangiz, u xatoliklar kelib chiqib, masalan, u tushmaydi u programma bir-birigada. Yoki tushsa ham ayrim sodda faqat suyak yoki tanani o'zi bo'ladigan bo'lsa tushish ehtimoli bor, lekin xullas muammolarga tushasiz. O'shaning uchun buni bitta programmada boshlagan yaxshi. Ya'ni biz o'sha maslahat beraman, shu joyda endi Maya'da ishlagan yaxshi. Modelni masalan boshqa programmada qilib Maya yo Max yoki Houdini yoki boshqasiga tashab ishlatish mumkin, lekin o'sha rigdan boshlab bu yog'ida muammolar kelib chiqadi. Tinchgina shu bitta programmani tanlagan yaxshi.
Demak, biz bunda nima qilamiz? Rigging bo'limida o'sha suyaklar o'rnatib chiqqanimizdan so'ng suyak o'rnatilgani bilan u nima deydi, o'sha suyak tanani harakatga keltira olmaydi. Chunki u nima deymiz? Unga bog'lanish kerak, tanaga bog'lanish kerak. Tanaga qanday bog'lanadi? Ya'ni qo'pol qilmaydigan nima deymiz? Sodaroq tushuntirsam, suyakga tanani yopishtirsak, demak, suyak harakat qilsa, tana ham harakat qiladi. Endi bu yerda o'ziga yarasha juda ham muammolar bor. Faraz qiling, masalan, mana shu qo'limizni shunda bukadigan bo'lsak, masalan, mana barmog'imda buksam, boshqa joylarim, men boshqa barmoqlarim bukilib yoki men qatlari tortilib ketishi mumkin. Uning uchun har bir bo'g'im, ya'ni men bu masalan, mana shu bukiluvchi suyaklarimizga nima deydi, ta'sir doirasi bor o'zini. Masalan, men bu suyak faqat mana shu joyga ta'sir qilish kerak, bu yoqlarga ta'sir qilib ketsa, demak, buni bukkanimizda xuddi bular ham tortilib ketaveradi. Ya'ni bu asl muammo. Har bir bo'g'imlar ustida alohida ishlab chiqariladi. Masalan, riggingda, masalan, skin bo'limi, skin degani o'sha boyagidek aytganimdek, tanaga yopishtirib chiqish, ya'ni suyakni tanaga yopishtirib chiqish tushuniladi. Bunda keyin endi hozir batafsilroq ayta olmayman, chunki juda ham buni temasi katta. Umumiyroq qilib bugungi umumiyroq tushuntirishga harakat qilaman va buni boshqaruv qurilmalarini yaratish. Umuman rigging degani tanani boshqarishga tayyorlash, ya'ni animatsiyaga tayyorlash desak bo'ladi. Unda mana bu rasmga e'tibor berayotgan bo'lsanglar, boshqaruv mana bu qizil yoki chiziqlar bor, mana kubik yoki har xil boshqaruv kontrollerlari deydi. Shu kontrollerlar buni misol uchun oyog'ini yurishga yoki bukishga yoki yuz ko'rinishi bo'lsa og'zini ochish, ko'zini yumish yoki barmoqlarini qibirlatish, umuman belini bukilishi, oldinga orqaga farqi, bo'ynini bukilishi yoki soch model ko'rinishida bo'lsa o'shani yasalishi, umuman harakatlanishigacha tayyor qilib beradi riggingda. Chunki bu animatsiyani bir bo'lagi, busiz animatsiya bo'lmaydi. Va keyingisiga o'tadigan bo'lsak, bular demak tayyor bo'lib turadi. Hozir ketma-ketlik ozgina o'zgargan bo'lishi mumkin. Demak, rig tayyor qilamiz, bir chekkaga surib qo'yib, endi asli hozir aslida buni boshqa-boshqa jamoalar parallel ravishda ham davom ettirish mumkin. Dvd layout. Dvd layout degani boya biz raskadrovka dedik-ku, o'sha raskadrovkani harakatli ko'rinish. Ya'ni bu dvd layoutda asosan nima? Siz ssenariy 2 varomi, 3 varomi, 5 varomi, o'shani 3 minutga, 2 minutga sig'dirishingiz kerak bo'lsa, 2d layout, dvd layoutda o'shani nima deydi? Harakatlantirib, qancha yurish kerak, vaqtlarini topib, gapirganda og'zini qibirlatgan nechta kadr yoki nechta sekund harakat qilish kerak, vaqtlarini tayyorlab, iloji bo'lsa tagiga ovozlar berib, o'zimiz og'zaki bo'lsa ham shunchaki o'zimiz mutaxassis, aynan dublyaj aktyori bo'lishi ham juda shart emas, o'zimiz ham bersak bo'ladi. Va berib bizga masalan 3 daqiqalik vaqt berilgan, ya'ni 3 daqiqalik multfilm ishlab ber deyilgan. 3 daqiqalikda mana shunaqa chornovoy animatsiya desam ham bo'ladi. Chornovoy animatsiya chizmali ko'rinishda, unda tekst animatsiya bo'lmaydi va chornovoy animatsiya ko'rinishida mana shu 2D layoutni qilib olamiz. Ya'ni bu yerda eng asosiysi shu vaqtni bilamiz, ovoz berib ko'ramiz. Umuman multfilmni ko'rinishini taxminan shu yerda o'zida ko'rib olsak ham bo'ladi. Shu darajada, shu darajagacha yetib keladi. Endi 2D layoutdan keyin boyagi biz yasagan qahramonlar yoki atrof muhitlardan foydalanib 3D layout, ya'ni 3D layout deymiz. O'sha 3D layout qilinadi. Ya'ni o'sha foyda kameralar qo'yamiz. Nechta sekund boyagi 2D layoutda nechta kadr, bitta sahnamiz yoki bitta voqea, kichkina voqeachamiz nechta kadrdan yoki iborat yoki necha sekunddan iboratligini
aniqlab olgan bo'lamizda, 2 yilda yotib 3 yilda yotib ham xuddi shunaqa bir xil ikkalasini vaqt berib, faqat bunda obyektlarimiz, qahramon yoki atrof muhitimiz modellardan iborat. Kameramiz ham 3D sahnalar uchun mo'ljallangan harakatlanuvchi kameralar hisoblanadi. Bunda ham o'sha deyarli voqeani chernovoy 3D animatsiya desak ham bo'ladi, soddaroq qilib aytadigan bo'lsak. Va buni keyin biz animatsiya bo'limiga o'tsak ham bo'ladi. Ya'ni 3D layout bo'lgandan so'ng animatsiya ko'rinishiga, animatsiya qismiga o'tsak bo'ladi. Demak, animatsiyamiz hozir bir daqiqa, men 10 demak yarim soat bo'lib qoldi. Demak, animatsiyada o'sha boyagi rig qilingan personajni olamiz. Atrof muhit yasadik-ku, masalan uyimi yoki o'rmonmi, qayerda voqea bo'lsa ham o'sha atrof muhitni yasaganimizdan so'ng o'sha hammasini bir joyga yig'ib, boya 3D layoutda kamera qo'yilgan-ku, kameralar shu qotirilgan, hammasi tayyor turgan va ssenariyda nima animatsiya qilish kerak, man rasmga qaraydigan bo'lsak, demak bu qo'lida koptokmi, nimadir jismmi aylantirib uzoqqa otyapti, yani otdi deylik. Shuni animatsiyasini mayada ko'pincha mayada qilganmiz, aytaman. Mana masalan, mayaga shu personajni import qildik, atrof muhitni import qildik va animatsiyani boshladik va animatsiya qilishni boshlaymiz. Animatsiya qilishdan avval ko'pchilik o'zi shu harakatni video tasvirga yoki telefonga yoki o'zi xohlagan nima deydi kameraga deymizmi tushirib, shuncha masalan 3 sekundlik animatsiya bo'lsa 3 sekundlik video tayyorlab olib, shundan ko'rib yoki sodda qilib aytsam ko'chirgan holatda animatsiya qilsa osonroq bo'ladi. Ya'ni tasavvur qilish uchun boyagi videomiz yoki referens deymiz, o'sha bizga yordam beradi. Animatsiya qilamiz, bo'lim bunda bu multfilm animatsiya qilindi degani multfilm tayyor degani emas, bu hali shunchaki animatsiya qismi tugadi degan. Va keyingi bosqichga o'tadigan bo'lsak, hozir sal tushunarsiz bo'lmasligi uchun endi sal e'tibor bilan tinglab tursalaring, demak bo'ldi, animatsiya qildik va buni bir joyga olib qo'ydik. Endi faraz qiling, 3 minutlik har bir voqealarni, kichik voqealarni 3 minutlikda hammasini animatsiya qilib bo'ldik deymiz, endi faraz qilamiz. Va animatsiya qilib bo'lganimizdan keyin boyagi nima deydi vizual ko'rinishga, ya'ni multfilmda ko'rsak bir realga o'xshaydi, bir multfilm ko'rinishida yoki umuman ko'rinishi jihatdan chiroyli holatga kelishini nima deymiz. Endi man sekin sekin boshlaymiz. Demak, biz boya mana bitta tekstura qildik, to'g'rimi? Atrof muhitga tekstura qildik va shu joyda man shading deymiz. Endi shading o'zi tekstura bilan deyarli birga yuradi desak ham bo'ladi. Biz teksturada boyagi rangi yoki boyagi bump, normal, displacement dedik, o'shalar hammasi kanal kanal qilib chiqarib beradi va o'sha chiqarganlari biz masalan frame redshiftmi yoki boshqa masalan Arnold degan render dasturlari bor, o'shalar qaysi birda qilmoqchi bo'lsa o'shalarning o'zini alohida materiallari bo'ladi. Ya'ni materiallar, masalan u nima, shishadan iborat materialmi, suvmi yoki plastmassami, yog'ochmi, umuman har xil ko'rinishdagi yo qog'ozmi, nima yoki oddiy mato ko'rinishdami, o'shalari materiallarini ishlab chiqish, ya'ni mana shu shading bo'limida bajariladi. O'xshatadi. Hali bu degani ranglari o'z holida zo'r chiqdi degani, shunchaki tayyorlash desak bo'ladi, ya'ni render materiallarni tayyorlab olish desak ham bo'ladi. Va shadingdan so'ng unga masalan chiroqlar qo'yamiz, atrof muhitni aksado, ya'ni o'sha reflection deydi, haliga refraction deydi yo prozrachniy bo'lganda ko'rinishi, umuman rasmga e'tibor bersanglar
o'zi mototsikl boyagi xuddi biz 3D modeling yoki umuman mayli mayli tekstura deylik ma'lum ko'rinishda bo'lgan bo'lishi mumkin. Bunda agar teksturaga e'tibor bersalaring anaqasi yo'q bu yerda, nima deydi, yorug'lik umuman soya nima deydi matoni yaltiroqlik bu narsalar sezilmayapti. Lekin nima deydi, hozir bir daqiqa, bunda mana bu shading lightingda o'sha yorug'liklar tashlaganimiz uchun mana mototsiklni mopedmi nima o'zi o'sha ko'rsalaring, mana bu yaltillar juda yam chiroyli ko'rinishda, yorug'lik soyalari hamma narsasi bor. Demak o'sha bu o'sha yorug'lik beriladi, ya'ni lighting degani o'sha yorug'lik chiroqniki bo'lishi mumkin yoki quyosh yorug'ligi bo'lishi mumkin. Har xil xonada bo'lsa, misol uchun oddiy lampochkani yorug' bo'lishi, tashqarida quyosh yorug'ligi bo'lishi, xullas yorug'liklar bilan ishlash. Endi multfilmda shunaqa holatlar bo'lishi mumkin, juda ham kuchli effektlar, masalan qanaqadir portlashlar deymizmi, qulab tushish deymizmi. Mana bu kadr o'sha 2012 degan film bo'lgan, ko'pchilik bilsa kerak, shundagi kadr adashmasam. Va o'shanaqangi VFX degani, endi qisqa qilib aytsa, bu qisqartirilgan ko'rinishi vizual effekt, ya'ni effektlar har xil, boyagidek nima deydi, shu boya qulab tushish deymiz, portlashmi, sinishmi, har xil shunaqa effektlar, olov, yonish, man shunaqa narsa. Bu buni o'zi asli bitta nima bilan aytish sal nimaroq, endi sal iloji boricha bo'lib aytishga harakat qilaman. Umuman vizual effektlar mana shunaqa ko'rinishda. Va mana soddaroq qilib aytadigan bo'lsa, simulyatsiya deymiz. Simulyatsiya degani suvni masalan bir joydan oqib tushishi yoki oddiy butilkadan suvni yerga quyishimiz kerak yoki bir idishga quyishimiz kerak bo'lsa, o'shani mana shunaqa simulyatsiya degani mayda mayda millionlab bir zarrachalarning fizikaviy fizik harakati. Masalan hayotda bizni ko'zimizga to'g'ri ko'rinmaydi, suv ichidagi o'sha bir nima deydi, molekulalar deymizmi, shunaqa mayda zarrachalar deylik, oddiy qilib aytganda zarrachalarning fizik harakatini judayam ko'pki, bu yerda millionlab donasida, endi shular xuddi suvga o'xshab harakat, masalan o'zi programmalari bor, eng yaxshi programmalardan masalan Gudini deydi, o'sha simulyatsiya VFX umuman shunaqa yo'nalishlarga ko'proq ishlatiladi. Shunda zarralarning fizikaviy harakati xuddi suv tushayotganday yoki bir tuproq yoki qum deymiz, o'sha harakatlar yoki balchiq, loy, shunaqa narsalar hammasi mana shunaqa qilib simulyatsiya orqali qilinadi. Simulyatsiya degani endi bittada o'xshata olmaydi, bittasida suv idishdan tashqariga chiqib ketsa, bittasida tez tushadi, bittasida sekin. U juda ham eng ko'p vaqt sarflaydigan va eng kuchli kompyuter talab qiladigan yo'nalishlardan biri mana shu VFX, shu simulyatsiya, shu narsalarda. Demak o'shani yana bir egzagi deymiz, o'sha closing, ya'ni kiyimlar animatsiyasi. Biz kiyimlarni bittalab buni animatsiya qila olmaymiz, o'zi fizikaviy. Masalan ustimizda kiyim kiyib ko'chada yursak, shamolda qanaqa harakat qiladi, yurganimizda qanaqa animatsiya bo'ladi o'zi umuman hayotda. Buni o'sha fizikaviy ko'rinishdan fizikaviy hisoblab, o'sha odam mana ustiga yopinchiq yopinib olgan, yugursangiz masalan orqada hilpirash bor, masalan harakati bor o'sha matoni, shu narsa bo'ladi. Ya'ni closeda shu narsa ishlab chiqiladi. Bu ham sal vaqtni oladi. Masalan kiyim kiygansizda mana shunaqa harakat qilsangiz, kiyim tanani ichiga kirib ketib qoladi, lekin real hayotda unaqa bo'lmaydiku. Shunaqa muammolar ko'p uchraydi yoki atrofida bir nima deydi, biror obyekt bor, shunga tegganda shuni ichiga kirib ketish kerak emas, tegganda shu teganligini yoki sezish kerak, bir biriga nima deydi, kirib ketmasdan sezib qarama qarshi harakat qilish kerak, tushunarlimi? Xo'sh, keyingisi closedan keyin masalan fur hair deymiz.
Full hair ya'ni tuk deymiz yoki soch ko'rinishdagi. Faraz qiling, buni juda ham qiyin, har bir tukni bittalab animatsiya qilib chiqish, lekin qaysidir adashmasam korporatsiya monstrdami, birinchisidami, shu bittalab animatsiya qilib chiqqan ekan o'sha maxluq, monstr bor bir. Shu masha tukli alisi bor edi. Shunaqa deb eshitgandim, adashmasam. Lekin hozir o'sha alohida programmalar bor. Masalan, Mayani o'zini ichida ham bor yoki boshqa alohida o'rnatib ishlatadigan fur va xayr qiladigan programmalari ham bor. Undan foydalanib o'sha boyagi biz model qilganmizu personaj, o'shani ustiga xuddi ekib chiqiladi, xuddi maysani yoki bir o'simlik ekib chiqiladi, xuddi shunga o'xshab ekib chiqiladi. Tuk bilan soch farqini endi bilsalaring kerak. Mana tuk, mana bu hayvonlardagi masalan ko'rinishi, masalan shu ko'rinishini tuk deb bo'lsak, odamni sochi yoki ayollarni sochiga ko'rsak, mana yurganda o'zi harakat qilsa soch o'zi animatsiya bo'ladi, ya'ni o'sha hair soch bo'limida o'sha animatsiyalar fizikaviy avtomatik ravishda, uni albatta nastroykalarni fizikasini to'g'ri qilsangiz, o'zi animatsiyaga nima deydi, qanday boshini masalan harakat mundoq qilgan bo'lsa, hair soch o'zi shunga mos ravishda harakat qiladi, masalan boshini qanday harakat qilishiga qarab. Va endi bunaqa yo'nalishlar mana ko'p multfilm yoki kinolarda ko'rgansiz, sochini sochni o'z hayotiy sochga o'xshaydi deydi, lekin shu darajada reallikka yaqinlashtirib yuboradi, haqiqatdan hayron qoladigan darajada. Endi biz o'sha boyagidek simulyatsiyasi, umuman renderiga, umuman vizualizatsiyasi hamma narsani tayyorladik. Sochlarini ham qildik yoki klozni ham, personajlarni ham, umuman modellar tayyor, animatsiya tayyor, hammasini bir joyida endi biz sizu biz ko'radigan video ko'rinishga keltirish kerak. Uning uchun render qilib chiqiladi. Masalan, 1 sekundlik animatsiyada 25 ta kadr rasm holatida chiqadi, ya'ni uni render bo'limi o'sha render qilib chiqarib beradi. Masalan, 1 sekundlik animatsiyada mundoq bir harakat qilgan bo'lsa, faraz qilinglar, masjiddan qarashdan boshlab bu yoqqacha bo'lgan 1 sekund ichida 25 ta rasm, masalan sodir ochishga mundoq qilganimda faraz qildik, ya'ni 25 ta shunaqa rasm chiqarib beradi. U rendering bo'lim, ungacha albatta u nastroykalar tayyorlangan, boyagi yorug'lik, hamma narsa уже tayyor. Faqat bo'lishi mumkin orqada uzoqdagi fonlari bo'lmasligi mumkin, u uzoq uzoqlarda shahar yoki tog'lar yoki qishloqlar bo'lmasligi mumkin, lekin rasm ko'rinishida chiqadi, ya'ni video ko'rinishida hech kim chiqarmaydi multfilmni, birinchi renderini rasm ko'rinishida chiqaradi va uni maxsus shu programmalar orqali yig'ib videoga keltirib oladi. Uning uchun bosqichi ham bor ungacha. Masalan, render mana shu rasmdagidek orqasida ko'rganmiz, lekin bulut bor. Bulutsiz yoki umuman atrof, orqasida qishloq qo'yish mumkin, shahar qo'yish mumkin bo'lsa, shu siz chiqarib berdi deylik renderimiz. Va undan keyin biz matte painting degan bo'lim bor. Sodda qilib aytganda uzoq orqa fonlarni, xuddi masalan mana bu rasmga e'tibor bergan bo'lsangiz, chap tomonda shu tog'ga o'xshagan balandligi tepalik bor, o'sha real model bo'ladigan bo'lsa, yoki o'ng tomondagi model, kema yoki suvon modeli, u orqadagi tog'larni, uzoqdagi tog'larni yasab, uni tekstura qilib, uni qiynalib o'tirish shart emas. Rassom mana bu masalan o'ng va chap tomondagi tog'larimiz model bo'lsa-da, shunga mos keladigan ravishda bitta rasm chizib bersa, masalan shu voqea 5 sekund 10 sekundlik davom etadigan bo'lsa, shu davomida to'liq bitta rasm qo'yib qo'ysak bo'ladi, lekin bunga moslashtiriladi, ranglari bir biriga yaqinlashtiriladi va xuddi u ham o'sha 3D model degan ehtimolga boriladi, shunaqa deb o'ylashi ham mumkin, tushunarlimi?
Demak, xo'sh, bunda asosan rassomlar ishlaydi. Siz chiqarib berdingiz. Endi buni kim yig'ib beradi orqaga shu holatga keltirib beruvchini? Biz o'sha kompozer deymiz. Shunaqa termin ishlatiladi. Shunaqa kasb egasi bor. Ya'ni bu boyagi renderdan chiqqan mana masalan mana bunday qilib qo'yaylik. Mana bunaqa programmalarda har bir chiqqan rasmlarni yig'ib orqasiga fon qo'yib ranglarini chiroylab endi buni alohida ham bo'lishi mumkin. Nima deydi? Ranglarini ustida ishlovchi alohida mutaxassislar bor, ranglarni yaxshi tushunadigan yoki mana bu kompozingni o'zida ham man ular sal universalroq bo'ladi desam bo'lar, ranglarni ham yaxshi tushunadigan umuman mutaxassislar bo'ladi. Mana mana bu yerda tepada o'sha chiroylar biz ko'rib turgan rasm, uni pastida mana bu nodlar bir biriga ulangan sistemalar ko'rayotgan bo'lsalaring, buni masalan Nuke degan programmada ko'pchilik ishlatishadi yoki O'zbekiston sharoitida endi multfilmlar ham deyarli Nuke o'tib ketyapti-yu, After Effects ishlatadiganlar ham bor. U After Effects Slow, ya'ni slowly programma bo'lsa bu Nuke Nodeway, ya'ni cheksiz mana shunaqa nima deydi sistemalar bir biriga ulab rangini uni bunga qo'shib buni olib tashlab buni xullas chatishtirib yo bu yog'ilib laboratoriya deb xullas sizu bizga bitta shunaqa chiroyli kadr berish uchun shuncha nodlardan judayam yuzlab nodlardan foydalanish mumkin. Shu darajada bular nima deydi bosqichlarni nima deydi amalga oshiradi va sizu bizga tayyor ko'rgan videomiz yoki multfilmimizni oxirgi etapini o'sha kompozitorlar chiqarib beradi va bu kompozdan chiqqandan keyin tayyor video ozgina masalan montaj qilish kerak bo'lsa, qatlarni kesib tashlash, olib tashlash kerak bo'lsa, u narsalar ham bo'ladi. Lekin biz kinodan multfilmni ko'proq farqi, masalan biz boshida raskadirovka yoki 3D layout, 2D layout qilib oldik-ku, o'shani o'zi deyarli montaj bo'lib ketgan bo'ladi, chunki biz vaqtini chiqarganmiz, deyarli vaqtdan ortiqcha narsa bo'lmaydi. Kinoda bo'lsa syomka qilishadi, ko'plab dubl olishadi, keyin oxirida montaj qilib buni masalan u yoqqa bu yoqqa olib tashlab, kamaytirib, ko'paytirib, kadrlar almashtirib, nimadirlar qilib ular qilishadi. Lekin multfilmda deyarli o'sha layout 2D 3D layoutda o'zi nima deydi u masala hal bo'lgan bo'ladi desak ham bo'ladi, lekin ozgina o'zgarishlar nimadirlar bo'lishi mumkin. Va endi biz masalan 10 minutlik multfilm ishlab chiqardik, mana shu kompozdan ham chiqardik. Endi nima qilamiz? Bu yerda endi yozmadim chunki nima deydi, balki biz sohamiz bo'lmagani uchun ham yozmagandirman. Buni ovozlashtirish boshlanadi. Masalan, aktyorlar personajga ovoz berishi mumkin, musiqa yozishi mumkin yoki shumovoy deymiz, masalan biror narsani tak tak urganda ovoz chiqadi, yurganda qadam tovushlari deymizmi yoki bir o'q uchib o'tib ketdi, kamonni o'qi shuni ovozi deymizmi, umuman samolyot uchib ketdi, moshina yurdim, hammasiga ovoz yoziladi. Ovoz yozilib va sizu bizga nima deydi tayyor qilish uchun judayam ko'plab nima deydi mutaxassislar ishtirok etadi. Endi tomoshabinga masalan 10 daqiqalik multfilm taxminan O'zbekiston sharoitida 8 oy tezroq yo 1 yil 1 yarim 2 yilgacha ham qiladiganlar yo'q emas, bor. O'shanaqalar mehnat shuncha qiladi-yu, siz masalan bitta ko'rib o'xshabdi o'xshamabdi deb yuborishdan oson yo'q. Aslida sizni tomosha qilsin deb juda ham ko'pchilik mehnat singan. Mana hozirgi aytib o'tgan men aynan 18tasini sanagan bo'lsam, aslida bu yerda bundan ham ko'proq hozirgi kunda juda ham buni har birini har xil alohida bo'limlarga ham bo'lib tashlash mumkin. Yuzlab ham bo'lib ketishi mumkin bunaqa bo'limlar.
sizlarga endi asosiylarini lo'nda qilib tushuntirishga harakat qildim. Va har bir bo'limda sizlarga masalan 10 daqiqalik O'zbekiston sharoitidagi multfilmni ssenariysi masalan bir kishi yoki ikki kishi yozishi mumkin. Modelning yoki rigging, animatsiya 5-6 talab har bir bo'limda bir odam 10 talab yoki 20 talab masalan ishlaydi har bir bo'limida. Ya'ni umumiy multfilmda 20-30tami, endi bizda to'g'ri O'zbekistonda har bir bo'limga alohida mutaxassis emas, 3ta 4ta bo'limga alohida mutaxassis bo'lishi mumkin. Chunki bizda ish juda ham kam. Agar zakaz shunaqa multfilmlar ketma-ket ko'p bo'lsa ekan, uni har bir kasb egasi o'zini har bir yo'nalish bo'yicha qilib o'tirsa-da, o'zi aslida eng to'g'ri yo'l shu. Lekin bizda majburmiz shunaqa ishlashga. Har bir mutaxassis o'zini, masalan, uzr so'rayman. Har bir mutaxassis o'zini ishini qilsa yaxshi, lekin faraz qiling, bizda hozirda o'zi mana shu bizda bitta studiyada bir 10ta multfilm ishga tushdi. Ya'ni ishga qanday tushadi? Ketma-ket tushsa-da, yanvarda bitta multfilm tushsa, uni ssenariystlar qilgancha fevralda modelga o'tib ketsa, modelchilar tugatishiga bitta keyingi multfilm modeliga o'tib ketsa, mana shunaqa agar ishlar sikl ko'rinishda bo'lsa, albatta bizda ham shunaqa jarayonga yetib keladi. O'ylamanglar, biznikilar masalan O'zbekistondagilar universal o'zicha hammasi ham demanglar, chunki shunga majbur. Hozircha shunga majbur. Yaqin yillarda bu narsa ham yo'qolib ketadi. O'ylama, ular ham xohlamaydi har xil nimada bitta sohada ishlash xohlaydi. Lekin faraz qiling, 3 oyda animatsiyani tugatsangiz bo'ldi, ish yo'q tugan. Nima qilish kerak? Model yasash kerak yoki boshqasini qilish kerak yoki rig qilish kerak yoki umuman shunaqa yo'nalishlarni qilishga to'g'ri kelishi mumkin. O'shaning uchun nima deydi, o'zlaring shu sohaga kirganlaringni hali hammasini ko'raverasizlar. Endi masalan hozir sizlarga umumiy tushuntirib berishga harakat qildim va buni har bir bo'limini nima deydi o'rganishga oylab vaqtlar ketishi mumkin. Bir necha oylab ham vaqt ketishi mumkin. Bu umumiy nima deydi ma'lumotlar edi. Va bugungi o'sha mavzumiz, demak, 3 o'lchamli animatsion filmlar ishlab chiqarish bosqichlari haqida gapirdik. Endi sekin savollarga tayyorlanib tursalaring ham bo'ladi. Chunki nima uchun bulardan birinchi boshladim? To'g'risi Telegramda yoki o'sha gruppada bir xil savol har doimgidek. Multfilm qilmoqchiman. Qaysi programma o'rganay yoki necha oyda yoki necha kunda multfilm qilish o'rganib olaman degan savollar bor. O'sha narsa bo'lmasligi uchun har bir bosqich haqida gapirdim va bosqichlarni alohida yana o'rganish kerak. Bilgandan keyin o'zi nima deydi? Bu bitta bosqich yoki bitta programma yoki bir kishi multfilm ishlab chiqaraveradi degan narsa emas, bu jamoaviy ishda endi bu multfilm. O'shaning uchun savol berayotganda ham iltimos qilardim, sal o'ylab savol bersalaring yaxshi bo'lar, chunki shunaqa savollar juda ko'p. O'zim ham shu savollar rostdan ham o'zimizdan birinchi boshlaganda shunaqa savollar ko'p bo'lgan va qanday o'rganaman buni deydiganlar bor. O'quv kurslarida o'qish mumkin yoki internet orqali o'rganish mumkin har birinda. Va aynan o'zim 2007-yil, 2008-yillarda o'zimcha boshlaganman, ya'ni ustoz ko'rmasdan. Va o'sha davrda deyarli hech narsa o'rgana olmaganman desam ham bo'ladi. Lekin o'sha paytda internetlar deyarli rivojlanmagan, faqat o'sha PDF kitoblar bo'lardi, videorolik degan narsa. Hozir juda ham sharoit zo'r, masalan, umuman o'zi o'rganish ehtimoli bor, lekin vaqt to'g'ri ko'proq sarflaydi, lekin umuman yo'q emas, bor. Lekin o'shanda deyarli o'rgana olmaganmanda, keyin endi ozgina shu qanday o'rganganimni ham gapirib berish lozim topdim. Va 2010-yil o'sha universitetni bitirganmiz, lekin 3D ni deyarli
nol desak bo'ladi. Nol. Hech narsani bilmaydi, lekin qiziqish bor. Xuddi sizlardek qiziqish bor. Qanday o'rgansam, nima qilsam ekan? Bitta ikkita kurslar bo'lar, 3D Max'dan shu interior dizayn, shunga o'xshash animatsiyadanku umuman yo'q. Shunaqa asosan interior dizayn degan yo'nalish sal bizda ancha avvalroq boshlangan. Va shularga o'qimoqchi bo'lsam ham juda ham qimmat aytardi. Studentchilikda to'g'ri qimmat ham aytardi. И unaqa ko'p ham emas edi. Ular bilan gaplashish ham qiyin edi. Ya'ni xohlamaydi unchalik. Va keyin o'sha 2010-yilda o'sha Cinema Service, ya'ni u paytda Cinema Production nomi bor edi. O'shanda Samoviy mehmon deb multfilm ishlangan va o'sha joyga borib, endi to'liq o'qilib o'qiganmiz. O'qishni boshlagan, o'rganishni boshlaganmiz. Birinchi interfeys yoki oddiy modelning bo'yicha ustozim desam bo'ladi. Dmitriy Kubasov degan rus millatli mutaxassis bor edi. Hozirgi kunda aynan nima bilan shug'ullanadi bilmayman. Chunki juda ham uzoq yil, 10 yildan oshdi, ko'rmaganimga yo gaplashmagan bilmayman. Lekin asosiy ustozlik qilgan o'sha Jasurbek Butayev. O'sha ko'p har bir bosqichdan o'rgatgan, o'zining sohasi bo'lmasa ham, o'zining bilganicha o'rgatgan. Lekin o'zini asli asosiy sohasi hozirgi kunda rigging animatsiya, yani asosan animatsiya desak ham bo'ladi. Xo'p, keyin shu studiyada o'rganib uzoq muddatli, ya'ni keyin yangi boshlovchilardan shu iltimos qilardim. Bu sohani boshlashdan avval o'ylabroq ishga sohaga kiringlar. Bugun boshlayman, ertaga pul topaman deydigan bo'lsalaring, to'g'risi boshqa sohani tanlaganlar yaxshi. To'g'risi mana tez bo'ladigan savdo sotiq deydimi, shunaqaga qiziqqanlar yaxshi. Tezroq pulni topish xohlasalaring, bu sohani tanlamanglar. Bir yilda agar pul topsalaring, juda ham tez muddatda pul topishni boshlabsizlar desa ham bo'ladi. Bir yil. Bir yilda, ya'ni unda ham qanaqa juda ham yaxshi joydasiz, yaxshi mutaxassislar orasida yoki ichidasiz, katta jamoada siz shunda bir yilda yaxshi mutaxassis bo'lib keta olasiz. Ya'ni pul topa oladigan, yaxshi demay, pul topib o'zingizga hattiyabi xarajatlaringizni qoplaydigan darajaga chiqasiz. Har bir 2-3 yildan keyin sal normalroq oylik topishni boshlashingiz mumkin. O'shaning uchun sabrli odamlar kirishini xohlayman, iltimos qilgan bo'lardim. Va keyin boshlab qo'yib nima deydi vashu qiyin ekan u bu deganlaringda, yoki vaqtni yoki pulni behuda sarflagan bo'lasizlar, ko'pchilik chiqib ketadi. O'zimizga ham kelganlari juda ham ko'pchiligi deyarli boshidanoq bir oy bir harakat qilib ko'radi, to'g'risi bizga emas ekan deydida, sekingina boshqa sohani tanlashga harakat qiladi. Chunki bunga emas, bu sohani tanlash uchun eng avvalambor qiziqish, sabr toqat bo'lsa, nol bo'lsa ham mayli, u masalan biladi bilmaydi degan narsa bo'lmaydi, faqat qiziqish, sabr toqat bo'lsa bo'ldi, o'rganib ketadi. O'shaning uchun iltimoslarim, 3 oyda o'rgatib qo'yasizmi? Kompyuterni o'zim zo'r bilaman, yaxshi tushunaman, yoki ota-onalarim aytadi, o'g'lim juda ham kompyuterni zo'r biladi, yaxshi tushunadi. Bu bir yil ko'p, 3 oyda ham o'rganib olasiz, 1 oyda ham o'rganib olish mumkin, qobiliyatli bola degan gaplarni eshitib, to'g'risi quloq charchagan desa ham bo'ladi. O'shaning uchun sinovdan o'tgan, juda ham tez rezultatga erishganlar ko'rganmiz, ya'ni o'zimizda ular mana shu studiya sharoitida o'rganganlar, tez unda ham juda qiziqish katta kuchlilar 6 oyda yaxshi mutaxassis darajasiga yetishgan, o'rtacha holatga yetib kelishgan desak bo'ladi. O'shaning uchun unaqa shoshilmanglar o'rganib olishga, tez o'rganib tashlashga. Tez o'rganib tashlaydigan narsa ham emas, aytdim, har bir sanaganlarimni har birini 2-3 oydan o'rganish ham mumkin. Animatsiyani misol uchun yillab o'rganish mumkin. O'shaning uchun bu videoni chiqarishdan o'zi maqsad shu, mana shu savollarga javob berish. Va
qanday o'rganish degan bo'lsak, moddiy tarafdan qiyin bo'lsa, o'zingiz o'rganing YouTube'dan bemalol mumkin. Agar yo'q, hali studiyaga boraman desangiz, bilmadim, studiyalar unchamchas olmaydi. Chunki o'rganib qochib ketadiganlar juda ham ko'p. To'g'risi. Maqsad shunaqa, u o'zimizda ham juda ham ko'p ko'ramiz. Va norozi qilib ketadi, masalan, keyingi safar unaqalar olmaydi ham, to'g'risi. Shuning uchun o'quv markazida o'qigan yaxshidir, balki o'zingiz o'rganganingiz yaxshidir. Kurslar bo'lsa, kurslarda o'qigani o'qishingiz mumkin, shunaqa o'rganishingiz mumkin. Lekin eng asosiysi shu qiziqish va sabr toqat bilan o'zingizga shunday hali qilingki, bir 2-3 yildan keyin pul topish boshlayman deydi. Bir xil savollar bo'ladi. Hozir mana shuni o'rganish boshlasam qachon oylik topish boshlayman, qancha oylik olishim mumkin deydi. Unaqalarga to'g'risi javob berishim uncha xohlamayman, shunaqa savol berganlarga. Balki tushunmagandandir, lekin mayli, shu tushunmagani uchun ham mana shuni tushuntirib berishga harakat qilaman. Hozir video qilamiz va o'shanaqa savol berishdan avval sal buni o'z bosqichlari nima o'ylab turib, shunaqa savol bersalaring yaxshi bo'lardi. Hammaga, u aynan menga yo boshqaga demayapman, hammaga shunaqa iltimos qilardim, shunaqa savol berishda sal o'ylab nima qilgan yaxshi. Keyin boshidan pulni o'yladingizmi? Siz demak shu sohada pul uchun o'rganmoqchisiz, sizdan mutaxassis chiqishi shubhali, to'g'risi. U qaysi kasb, masalan, eng yaxshi kasblardan sartaroshlik deymizmi? Shunchalik kuchli sartarosh bo'lingki, masalan, endi oddiy. Sizda qasi bo'lmasin. Aytgan narxingizga oladigan bo'lsin. Shu darajaga yetsin. Eng hali taniqli boy odamlar sizga faqat oldirsin. Masalan, misol uchun. Bu 3D'de umuman animatsiya yoki umuman 3D grafika yoki multfilm ishlab chiqarish sohasiga kirdingizmi, siz shunaqa ishingiz ustasi bo'ling, o'zi pul siz topib keladi. Bojidan shu necha oydan keyin pul toparganman, qancha oylik olarganman deganlardan ko'pincha, ko'p holatlarda yaxshi mutaxassis chiqmagan desa ham bo'ladi yoki tashlab ketadi o'shalar. Asosan tashlab ketadi. Chunki qaraydi, xuddi tekinga ishlatayotgandek, tekinga yurgandek hisoblab boradi o'zini. Keyin deydi, menga to'rga emas ekan, bu pul topish qiyin ekan, umuman mayda ish ekan, u yoq bu yoq degan fikrga keladi, tashlab ketadi va sarflagan mablag'i yo'q, yo 5-6 yo 1 yil vaqti shunchaki havoga uchadi. O'shaning uchun yaxshilab mana shu narsalarni bilib olgandan keyin nima deydi, bu sohaga kirganingiz yaxshi. Endi savollarga javob bersak, men ancha kundan beri ko'pchilik Telegramni yozishyapti. O'sha videoga ya'ni jonli muloqotda bering savollar dedim, chunki boshqalar ham eshitsin, boshqalar ham ko'rsin. Hozir berganingiz yaxshi, video chiqqandan keyin e'tiborsiz qolib ketishi mumkin. Shuning uchun boshladik unda. Bobur Yo'ldoshboyev, assalomu alaykum. O'zbekistonda shu nechta xususiy tashkilot bor, ya'ni animatsion film ishlab chiqaradigan degan. Endi hozir bilishimcha 5 ta 6 ta. Ulardan 2 ta 3 tasi o'zini yo'nalishi, o'zi alohida o'zlariga film yoki chetga ishlaydigan studiyalar bor. Yana 3 4 tasi davlat mablag'iga, aynan biz ham o'sha Astra animatsion studiyasi ham o'sha davlat mablag'iga buyurtmasi asosida multfilm ishlaymiz, har yili multserial yoki oddiy multfilm deylik. Va ayrim studiyalar yo'g'on bo'lib ketgan va hozir biladiganim yo'q bo'lish arafasida pastda tugatilayotgan jarayondagilari ham bor. Chunki bu sohada hali rivojlangan deb ayta olmayman, yuritish qiyin. O'shaning uchun yopilayotganlari ham bor. Ayni kunda hozir mutaxassis yo'q, nomi bor, shunchaki avval ishlab qilgan, lekin
hozir yo'q ketgan studiyalar ham bor. Demak, hammaga adashmasam shu savollarga mana shu gaplarim ichida javoblar topilib chekili savollar deyarli juda ham kam. Chunki har doimgi shablon savollarga javob berdim desam ham bo'ladi. Chunki savollarga javob berganim uchun ham menimcha hozir savol. Ha, mana yana shu Boburdan savol bo'lyapti. Astra animatsion studiyasi ya'ni o'z faoliyatini boshlaganiga qancha muddat bo'ldi? O'zim boshlaganim, ya'ni bu sohada boshlaganimga, o'zim shaxs sifatida boshlaganimga 10 yil bo'ldi. 2010 yilda birinchi shu 3 daqiqalik multfilmda ishlaganman. Sinema servisida o'sha Toshbaqa degan multfilm 3 daqiqadan atrofida edi. Birinchi ishim shu bosh qahramonni shunchaki yasab ko'rishni taklif qilganman o'zlariga. Ya'ni men o'zim asli bu nimaga kirmagandim. Ya'ni multfilm qilishga hali menga ishonch bildirilmagandi, lekin taqdir haligisi nima deydi? Bir hazili deydimi? Xullas, men shunchaki yasagan bosh qahramon Toshbaqa meniki tasdiqlanib ketdi va shu multfilmga kirib shu ishni boshlab ketganman. Unda asosan 3D modeling, rigging, animatsiya yo'nalishida ishlaganman. Lekin animatsiyalari juda ham yomon desa ham bo'ladi. 2011 yilgi ish bu. Keyin 2013 yilda Aqltoyning sarguzashtlarida ishlaganman. Xuddi shu yo'nalishlar bo'yicha. Keyin Bo'ynoqda ishlagan, Bo'ynoq degan 10 daqiqalik multfilm bor, unda ishlaganman va undan keyin o'sha Kenja Botir 1 birinchisida ishlaganman. Shu YouTube'da bor hammasi va orada ikkita klipda ham Shahzodani yurak degan klipda, unda shu Javlon Turdixo'jayev bilan birga naqiganmiz. Ya'ni asosan ular asosiy ish ular bajargan, men o'sha unda 2D va 3D, ya'ni 3D va 2D ni aralashtirib klip qilingan va o'sha klipda fonlari va mashina, shaharlar hammasi 3D da qilingan va 2D'dagiga o'xshatib stilda render qilib chiqarilgan. O'sha birinchi nima klipda va keyingisida ham shu Rayhonani Salimmani degan klipi bor, ya'ni egizak bolalari tug'ilganda ishlangan, unda ham 3,5 daqiqalikmi shu klip edi, to'liq 3D multfilm ko'rinishida bo'lgan va o'shanda ishlaganman kliplarda. Va 2016 yilga kelib shu Astra animatsion studiyasini tashkil qilish harakatini boshlaganman. Avval o'quv markaz ko'rinishida, chunki o'zim shu multfilm ishlashga qiziqardim alohida, endi ishlash shunda mutaxassis yo'q, endi u paytda ham juda ham kam bo'lgan, 2016 yillarda ham sanoqli bo'lgan, hammani o'zini ishi bo'lgan va o'sha multfilm ishlab chiqarish mutaxassis kerak bo'lganda o'quv markaz ochib shu yosh mutaxassislarni ya'ni o'qitib juda ham arzon narxlarda ham o'qitib o'zimizga jamoa to'plaganmiz. 2017 yilni oxirigacha shu o'quv markaz ko'rinishida bo'lgan. Keyin ungacha endi multfilm olishga doim tayyorgarlik, ssenariy, shular yugur-yugur qilib masalan harakatda bo'lganmizda va 2018 yil birinchi zakaz deymiz, shu buyurtmani olganmiz. O'sha avtosarguzashtlar Astra animatsion studiyasi studiya tomonidan ishlangan o'sha birinchi multfilm bo'ladi. Fursatdan foydalanib endi mana shu yerda ustozlarim bor, Jasurbek Mutayev yoki boshqa mutaxassislarimiz bor, juda ham qo'llab-quvvatlashgan, ko'proq muddat ishlashga yoki narxlarini ham anaqa qilishgan, ya'ni juda ham kam to'lanishsa-da rozi bo'lib ishlashgan, ya'ni yordam berishgan. Va endi asosiy, ya'ni aster degan so'zi doim nima degani degan savol ham bo'ladi. Shu savolingizga javob sifatida aytaman. Astr deganini o'zi men maslahat sifatida ustozimdan so'raganman, ya'ni Jasurbek Butayevdan, va shuni astr deb qo'ying degan.
chunki asr degani shu harakatda harakat yoki umuman harakatlanish, harakatdagi hayajon degan ma'noda, ya'ni bizni sohamiz animatsiya bo'lgani uchun shu harakat so'ziga bog'liqroq so'z, ya'ni hamma joyda hamma ham ishlatmagan so'zni topishga harakat qilganmiz va nom ular nomni Jasurbek Bo'tayev topgan ustozim va shu nom mana hozirgi kunda tanilib bormoqda. Xursandman va rahmat aytib qo'ymoqchiman. Shuncha juda ham ko'p adashga bo'lgan. Ya'ni bir-biridan odam xudo xohlasa yaxshilik alisi qolib ketmaydi va sizlarga ham maslahat, bir aldov bilan birovga shogird ham tushmang yoki o'rganib olib, doim siz bilan birgaman, yonimdaman deb keyin qochib ham ketmang. Norozi ham qilmang, chunki charxpalak aylanib keladi hamma. Va ko'pchilik ko'ramiz, o'sha norozi qilib ketib, ustozi yoki algana ishi hech yurishmaydi deganlarni ham juda ham ko'p. Deyarli hammasida shunaqa bo'ladi. Nima qilgan ekanman deb o'ylashadi, lekin aslida bu yog'ini esdan chiqarib qo'yadi, nimalardir qilgan. Shunga ya'ni shogird tushmoqchi, shogird tushsam bo'ladimi deganlarga ham shu joyda javob berib ketay. Shogird tushmoqchi bo'lganlar avval tarixini o'rgansangiz yaxshi bo'lardi. Shogird tushdi, avval qoidalar qanaqa bo'lgan, necha yillab uni oldida shu shuni ilmini olaman deb yonida yurgan. Biz uncha unaqa narsa so'ralmaydi bizda, misol uchun. Lekin bizda shu bir oymi ikki oy iloji bo'lsa alg'alar qochadi, to'g'risida. Endi shunaqa narsalar ko'p kuzatiladi. Demak, Astra animatsion studiyasiga 2016 yilda asos solingan bo'lsa-da yozida, lekin 2018 yildan birinchi multfilmini ishlab chiqargan. Hozirgi kunda 9 ta avtosarguzash multfilmi, 9 ta seriyasini ishlangan va Sayyoh degan multfilmi 3 ta qismini ishlangan. 2020 yilda yana 6 ta astra avtosarguzashni 6 ta qismi ishga tushirildi. Yani hozir buyruq chiqqan shu narsaga va 10 daqiqali Alisher Navoiyni asari asosida bir o'zgacha bir stil qilmoqchimiz, shuni multfilm ishga tushirilgan. Ya'ni Astra animatsion studiyasining faoliyati shunaqa. Xo'p, endi keyingi savolga. Maya programmasi dan nima Iskandar Sunnatullayev savol berdi. Maya programmasidan kino bo'yicha trek kamera qilsa bo'ladi. Trekking bo'yicha o'zi Avtodesk'ning o'zini ham programmasi bor yoki alohida trek programmalari bor. Piftrek degani bor, misol uchunda endi. Yoki qanaqadir o'zi After Effect o'zida ham videodan trek qiladiganlar bor. Xullas, uni treklari o'zi alohida bor. U kinoga ko'p ishlatishadi o'shani. Trek bor. Hozir nomi ham nima edi? Hozir Avtodesk o'zida bor shunaqa. Avtodesk paketida o'zi shu treking bo'yicha o'zining alohida programmasi bor. Adashmasam Maya'ni o'rnatayotganingizda o'shani so'raydi, o'rnatayinmi yo'qmi deydi. O'shanda belgilab qo'ysangiz, o'rnatadi. Xo'p, taklif qiladigan o'quv kurs haqida ma'lumot bera olasizmi? Hozir shuni sal oxirroq odam aylimi? Maya dasturini o'rganish qachon boshlaymiz? Xo'p. Kinoda dinozavrlarni qilsa ham bo'ladimi? Dinozavr, nafaqat dinozavr, umuman hamma narsani qilsa bo'ladi. Faqat u mutaxassisga bog'liq. Qila olish, qila oladigan mutaxassisga bog'liq. U programmaga bog'liq emas. Mayada qilsa bo'ladimi? Boshqada qilsa bo'ladimi emas. Hammasida ham qilsa bo'ladi. Lekin bu yerda animatsiya mayada bo'lgani uchun ko'proq shu mayada qilishadi, shu sababi. Dinozavr emas, u boshqacha bir maxluqlarligilarni ham qilib tashlasa bo'ladi. O'sha transformerlar deymizmi, yoki umuman hayotda yo'q bo'lgan bir monstrlar, mahayaliklar, hamma ko'rinishni qilsa bo'ladi. Xo'sh, trek kamera bo'yicha darslik qiling iltimos. Green screen. Green screen bo'yicha-chi, bu meni yo'nalishim emas, buni After Effect o'zida ham qilib tashlasa bo'ladi green screen bo'yicha. Xo'p. Kelajakda qanaqa multfilmlar ishlash rejalashtirgansiz? Mana bu yilgini aytdim. Demak, avtosarguzash yana 6 ta qismini 2020 yilda ishlash va 10 daqiqali Alisher Navoiyni asari asosida film ishlab chiqish. Endi o'quv kursni so'rayotganlarga endi mana umumiyroq javob beradigan bo'lsam,
O'quv kursimiz hozir onlayn tarzda qilishimiz mumkin. Onlayn tarzda qilishimiz mumkin. Va o'qiydiganlar, masalan, bemalol onlayn tarzda o'rgansa bo'ladi. Qanday desak, masalan, hozir men sizlarga umumiy ma'lumot bergan bo'lsam, agar aynan biz mayan yoki umuman mana shu sohalardagi har birini o'rganmoqchi bo'lsak, yana bir narsani hozir aytib o'tishim kerak. Faqat men animator bo'laman deydiganlarga ham maslahatim, iloji bo'lsa, hech bo'lmasa soddaroq bo'lsa-da, nima deydi, modelning yoki umuman maya programmasi interfeys umuman tanish olganingiz yaxshi. Hech qachon birdaniga animatsiyadan boshlab keta olmaysiz. 3D'ni his qilish uchun ham baribir hech bo'lmasa 3D modelingni bilish kerak, qonun qoidalarini hech bo'lmaganda modelingni bilish kerak. Modelingni bilib turib rikni bilmasdan animatsiya qilsangiz ham mayli, chunki baribir maslahat beraman, o'rganganingiz yaxshi modelingni. Va kurs haqida, demak, onlayn tarzda bo'lsa kursimiz, uni nima qilishimiz mumkin? Faraz qiling, birinchi dars bu boshlang'ichlar uchun dars qilsak bo'ladi. Masalan, boshlang'ichlar mayani yoki boshqa, biz endi baribir asosiy urg'uni mayaga beramiz. Mayada hamma mana shu multfilmni ko'p qismi mayada bo'lgani uchun avval mayani o'rganadigan bo'lsak, interfeysni umuman o'rnatishdan boshlaymiz, noldan. Next next qilib bosishlargacha, hattoki har birini o'rnatishdan boshlaymiz noldan va interfeyslar bilan tanishtiriladi. Va interfeys bilan tanishtirib, sodda modellar yasaymiz. U sodda modelning yoki undan o'rtacha murakkablikdagi va murakkab modellar yasashga ham bir 3-4 oy vaqt ketadi taxminan. Shunga biz endi o'zimiz uchun 3 oy belgilab olganmiz. U yerda sizlar vazifani bajarishlaringga ham bog'liq va bu interfeys va modelingni, keyin teksturani o'rgatishimiz mumkin. Rigga o'rgatishimiz mumkin, animatsiyani o'rgatishimiz mumkin. Lekin animatsiyani ana Jasurbek Bo'tayev kursi bor, juda zo'r, tavsiya qilaman. Endi narxi yoki muddati to'g'ri kelsa o'shanda ham o'rganishlaring mumkin. Yo'q, agar bizda ham o'rganamiz desalaring ham bo'ladi, unaqa emas. Biz ildizimiz bir deydi-yu, shunga u animatsiyani xohlaganlarni o'rgatishimiz mumkin. Keyin boshqa, misol uchun, rendering, vizualizatsiya, o'sha lighting deymiz, o'sha narsalarni o'rgatishimiz mumkin. Biz endi 1 yillik kurs qilganmiz. O'sha 1 yillik kursda bitta kichkina ssenariycha olamiz, 1 minutlik multfilmni taxminan. Shuning ichida nima yasaladigan bo'lsa yasaymiz, 3D layout qilamiz, 2D layout, animatsiya, render, xullas tayyor multfilm holatiga keltirish rejalashtirganmiz. Ya'ni siz 1 yil, 1,5 yil, men u sizlarni tezliklaringga bog'liq, agar qolib ketsalaring shunchaki chala qoldirib ham keta olmaymiz. O'rgatib 1 yil, o'rtacha endi biz reja bo'yicha 1 yillik kurs, kechiksa 1 yildan ham oshishi mumkin. Va siz shu 1 yil davomida shu 1 minutlik multfilmni boshidan oxirigacha jarayonlarda qatnashasiz, ya'ni ko'proq bizda amaliyga e'tibor beriladi. Lekin boshlang'ichida, masalan, boyagidek alohida bitta zoomdan yo boshqa narsadanmi bir qilib leksiya qilinadida, masalan, haftada bitta leksiya, 2ta amaliy yoki наоборот 2ta leksiya, bitta amaliy bo'lishi, lekin ko'pincha o'zi bitta leksiya yetadi va boshida, lekin 3ta ketma-ket leksiya ham bo'lishi mumkin, chunki umuman o'rnatib tushuntirish kerak, interfeysda har birini tanishtirib chiqish kerak. 3ta ketma-ket leksiya bo'lishi mumkin, keyin masalan darsni nima deydi, yozib yaxshi ortiqcha joylarni olib tashlab, sizlarga tayyor 1 soatlik yoki 1 soat 15 minutlik video holatda sizlarga jo'natilishi ham mumkin. Unaqa ham qilsak bo'ladi. Uni kelishaveramiz, masalan, nima deydi, o'sha ish jarayonida o'qiydigan, aynan o'qiydiganlar o'rtasida maslahatlashib qanday o'tilishi, lekin umumiysini sizlarga tushuntiryapman. Narxini aytadigan bo'lsam, shu avval ham shu ko'pchilik so'radi, aytdim, telegramda ham aytdim.
har bir oyga 700 mingdan hisoblaganmiz, lekin taxminan birinchisiga 3 oylikni birdaniga olishimiz ham mumkin. Ko'ramiz, uni hali qilamiz yoki har oylikda to'lasak keyingi oydan misol bir xillar eplolmay chiqib ketishi ham mumkin. Ko'ramiz uni, balki har oyda to'laydigan ham qilishimiz mumkin. O'shaning uchun bu narsani hali gaplashaveramiz. Avvalambor bizda boya anaqani ham yozdim, qaysi telegram gruppasidaligini. Masalan hozir yana qaytayam, u ancha bo'lgan, bir oy avval ham shu onlayn dars deb chiqarib ham qo'ydik. O'shani mana hozir yana sizlarga tashlab ham qo'yishim mumkin, lekin mana mana shu telegram gruppasiga ulansalaring, o'zi shu yerda gaplashaveramiz hamma bilan. Demak, bir yillik kurs qachon bo'ladi? Hozir yo'q deyapti. Hozir yo'q, hali boshlaganimiz ham yo'q u narsani. Shuni qilmoqchimiz. Xo'p, multfilmni xususan endi mana motion capture o'rgatasizmi debdi. Motion capture endi O'zbekistonga albatta ikkitalar kirib keldi. Hali o'zim ham to'g'risi to'liq hali bilmayman desam ham bo'ladi, lekin anaqasi umumiy anaqasi bilim bor u haqida. O'quv kursi offline. Xo'p, u haqida gapirdim. Katta abyomli proyektlar ham jamoa onlayn shaklda ishni tashkil etish mumkinmi? Jahon stilida bunday shaklda multfilmlar ishlab chiqib kuzatiladi. Ha, endi kuchli mutaxassis bo'lganingizdan keyin onlayn ish bemalol mumkin. Hozir ham biz shu onlayn boshlaganmiz. Onlayn ishlatyapmiz ayrimlarda hozir, hozirgi kunda. U mumkin. Bu sohani shu tarafi ham zo'r. Ha, kursga yozilish uchun qayerga yozdirsak bo'ladi? Mana shu telegram gruppani tashladim, adresini yozing, bemalol gaplashaveramiz o'sha yerda. Bir yillik kurs qachon bo'ladi deganiga, kurs 8-talik odam bo'lsa boshlasak bo'ladi. Masalan hozir telegram gruppada anchadan beri 10-15 ta odam turibdi, lekin ana o'qiyman degani yo'q. Masalan o'qitish menga juda zarur emas. So'raganlaring uchun mana shu urokka mana bir kun vaqtim sarflab shu narsani qildim. Har doimgi savollardan charchaganim uchun ham anaqa qildim. Mana bitta qilib hammasiga javob beryapman. O'rgansalaring bo'ladi. Bir yillik kursni boshladikmi deyapti. Demak o'sha telegram gruppaga shu yozinglar, aniq o'qiydiganlar to'lovini qilsin, to'lovlar qilinib 8 ta odam to'liq bo'lgandan keyin masalan boshlasak bo'ladi. U muammo emas. Boshlash bizga muammo emas, muammo o'quvchilarda. O'qiyman, tezroq o'rgating, men u multfilm qilishim kerak, ishlashim kerak, u bu deyish deganiga 3-4 yillar bo'lib ketganlar ham bor, lekin haligacha ham o'qimagan yuraveradi-da. Masalan yana bitta narsani hisobga olib qo'yinglar. Agar bizda universitetga kirsa yiliga 15 millionmi 20 millionmi bo'lsa ham o'qiveradi, lekin bir yilda nima o'rganishini hammamiz bilamiz. Lekin bizda nima, misol uchun mana shu soha bo'yicha umuman o'quv kurslari haqida gapirsak xuddi qimmatdek tuyulib ketadi ayrimlarga. Yaxshi narsa qimmat bo'ladi, xohlasa o'qish kerak. Agar to'g'ri kelmasa, boya aytdimu, boshqa sohani tanlash kerak, chunki yoki rostdan qiziqadiyu o'rganish xohlayapti, mablag' yo'q bo'lsa internetdan o'rgansa bo'ladi bemalol. Uruklar bor boshlang'ichdan. Bizni farqimiz o'zbek tilida dars o'tamiz, shu o'zbekcha uruklar yo'qligi uchun ko'pchilik shu qiynaladi va soddaroq qilib tushuntirishga harakat qilamiz. O'shaning uchundir balki, lekin o'rgansa bo'ladi. U hali naqa qilish emas bu yerda, rostdan ham o'zingiz o'rgansangiz bo'ladi agar u tarafdan qiyin bo'lsa. Xo'p, demak Dilshodga assalomu alaykum, bu yerdagi hamma tanishlarga ham, Jasurbek Bo'tayevga assalomu alaykum, E'zozbek, Bobur, hammaga endi bir bor assalomu alaykum deyishibdi. Hammaga va alaykum assalom. Bu yerda taniganlarim ko'p. Mana bu har xil Ravshanni ko'ryapman, Asadullayev, xullas ko'pchiligini taniyman bularni. Rahmat e'tibor uchun. Agar yana savollar bo'lsa berishlaring mumkin. Agar savollar tugagan bo'lsa, agar faqat o'quv kurslar qiziqtirayotgan bo'lsa, nima deydi,
shu boyagi telegram gruppaga yozib olinglar. Yoshda ahamiyat yo'q, Yozuzbek. 5 yosh bo'lmaydimi? Biz shu nima o'rgatganimizni qabul qilib degan qiziqadigan bo'lsa bo'ldi. Bizda yosh chegaralanmagan. Shu. Yana demak, savollar tugadimi? To'xtatsak bo'ladimi? Agar savollar yo'q bo'lsa, to'xtatsak bo'ladi ishorasini berib yuborsalaring, to'xtatardik. Chunki ancha-muncha vaqt bo'ldi shekilli bu yerda boshlaganimizga hozir. Oy bo'y, 1,5 soat vaqt bo'lib ketibdi. To'g'risi, umuman charchamadim, maza qildim sizlar bilan gaplashib. Qiziqarli, o'zim uchun qiziqarli bo'ldi bilaman. Shunchadan vaqt o'tib ketganini sezmanman. Asosan o'z 1 soat gaplashsak kerak deb o'ylagandim. Hozir 1,5 soat. To'g'ri, endi boshida ozgina nima deydi, texnik muammolar bo'ldi. Hozir uni kesib olib tashlagan holatda YouTube'ga yana joylab qo'yamiz. Rahmat. Martizning sarflagan budjeti qancha? Shu budjet haqida to'g'risi gapirgim kelmaydi, chunki aytsam qanaqadir noto'g'ri tushunishadi hammasi. Bilmadim. Budjet haqida bitta narsa aytish mumkin. Aytilgan summaga ishonish kerak emas. Eshitilishi boshqa, amalda boshqa. Eshitilishi taxminan yarimi shu mutaxassisga tegishi mumkin. Bizda shunaqa endi. Yarimi nalog, yana nimadir nimadir, shu yo'q ketadi. Yarimi qoladi desam ham rostda, chunki 30-40% qaytib ketadi orqaga. Shunaqa endi. U hali masalan chet elda eshitgan budjetlaring o'shanga sarflangan nima. Bizda endi hamma nalogiyu bir bola endes mendeslarni qo'shib ham mana shuncha summa ajratildi ham deb qo'yaveradi. U gaplar hammasi nima deydi, yolg'on ma'lumot desa ham bo'ladi. Endi aslida qandaysidir ma'noda rost, lekin o'sha summa hech qachon sarflanmaydi. Xo'sh, demak hamma rozi to'xtatishga. Agar ilhom kelsa yana orada chiqish qilib turamiz. Bu chiqishlarimiz umumiy, darsga boshqacha bo'ladi. Masalan, unda maydalab har birini alohida alohida nima deydi, o'rgatishga harakat qilamiz. Rahmat deganlar uchun arzimaydi, sizlar uchun bir kunim ketsa ketibdi. Sizlar uchun mayli. Va chunki bular ichida bizni kelajaklar borda, bizni bo'lajak mutaxassislarimiz bor bular ichida. Men shunaqa deb o'ylayman, chunki bu yerda asosan qiziqqanlar bor, sizlar uchun sarflashga arziydi. Xo'p, demak xayrlashsak bo'ladi. Hammaga rahmat e'tibor uchun. Sizlardan shu oxirgi so'nggi iltimosim, mana shu kanalimizdagi shu videolarni deymizmi, ko'proq tarqatinglar. Bu tekin qilingan, anaqa hamma foydalanishi mumkin. Ko'proq tarqatinglar, ko'pchilik ko'rsin, savollariga javob olsin. Hozir bu yerda ko'pchilik onlayn bo'lmadi, lekin juda ham ko'pchilik qiziqdi. Kimmadir hozir ish paytidir. Men o'zim aynan shu vaqtga to'g'ri, anaqa vaqtim to'g'ri kelgan, shu vaqtga hal qildim. Ko'pchilik buni hali ko'radi, buni davomini. Yutdi qoladi-yu o'shani. O'shani qoladi, ko'radi va savol bo'lsa, iloji bo'lsa Telegramda naqdiyami, YouTube'da buni videoning tagiga javob berishim mumkin, lekin imkoniyatim bo'lganda, lekin Telegramda ko'proq aloqadaman. Kelishdiga sizlarga rahmat. Salomat bo'linglar. Yana uchrashamiz degan umiddaman. Uning uchun u sizlarga bog'liq. Ko'pchilik ko'rsa-yu qiziqish uyg'onsa, yo 3-4 kishi qiziqsa-yu shu avvalgi eskilar bo'lsa, un to'g'risi bizga ham uncha nima emas. O'sha bolalar agar juda ham katta ko'proq odam so'rasa, ko'pchilik qiziqsa shu nimaga, biz albatta buni yana tashkillashtiraveramiz. Ya'ni ma'lumotlar beraveramiz bu haqida. Men o'zbek millati bir boshlab olsa yonida davom etaveradi. Mana bir boshlab oldik, bu yoqda davom etaveradi onlayn. Rahmat sizlarga. Sog' bo'linglar.